Hop, dayar mısınız? Başlayayım. Assalamu alaikum. Bro, biz A dese biz B deyimiz. V dese G deyimiz. Yani biz aybdorligimizni, hata bizde ekanligini, o'zimizga o'zimizni kuchimiz yetmayotganligini bilsak ham tan olmaymiz. Har doim o'zimizni oqlash uchun bir bahonamiz bor. Nima bo'lsa ham biz emas o'sha aybdor. Qo'l bilan ko'rsatiladigan, niqtab ko'rsatiladigan odam u biz emas. U kimdir? Yonimizdagi bunisi yo bunisi yana kimdir? Lekin u biz emas. A deb bizni qoralayotganlarga B deymiz. Ya'ni ha, to'g'ri aytyapsiz. Shunday. Xato menda, ayb menda demaymiz. Kuchsizligimiz mana shu yerda. Chunki tan olinmagan narsalar usti berkitilgan narsalar. Masalan, deylik, bir yara bor tanamizda. Biz uni üstünü bekitip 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 yürüpmüş. Hatta terini bitiriverdik. Bitip gitti teri. Ama biz o yaranı açıp içini tazalamadık. O içiden yiringleşti, devam etti orada. Biz onu kançalık bayağı yaram yok. Mende bunda yara yok demeyelik. O barbar bir gün bir cöyden teşip çıkardı. Onu badboya çıkardı baribir bir kun. Yanımızdakini turib olmay qoladi. Oşanın için maksat tuzalış bo'lish kerak. Tuzatishmas. Çünkü tuzalmaganlar tuzat olmaydi. Avval her kim o'zini tuzatish kerak. Biz har doim o'zimiz ikinci daraja go'yo bizda yok da boshqalarda bor narsa, boshqalarda kamchiliklarni qidiramiz, ko'ramiz, sabablarni aytamiz, oqibatlarni aytamiz. Lekin aynı shu narsa o'zimizda ham bor, lekin biz o'zimizni ko'rmaymiz. Nega? Chunki biz o'zimizga do'st emasmiz. Do'st bo'lsak, o'zimizga buni ravo ko'rmagan bo'lardik. Agar biz o'zimizga do'st bo'lsak, taftish qilinish kerak bo'lgan, yuziga bir ikki tarsak urish kerak bo'lgan, orqasiga bir ikki tepilish kerak bo'lgan odam o'zimiz ekanligimizni juda yaxshi bilgan bo'lardik va shunga ko'ra o'zimizga munosabat qilardik. Bir joyda aybdorligingizni tan olib tursangiz, boshqalarni yuziga kulib qara olasizmi? Tik qara olasizmi? Yo'q, qara olmaysiz. Nega? Chunki aybdorligingizni his qilib turibsiz. Ichingizda bir og'rig'ingiz bor, bir tuzatilmagan joyingiz bor. Uni tuzatishingiz kerak. Tuzatib bo'lib, keyin bir qadar nafsingiz orom olish mumkin. Ya tuzatdim mana. Yaxshiladim, qo'limdan keldi, uddaladim. Bir hikoya aytib beraman. Kuch qanday bo'lishi kerakligi haqida. Ya'ni jasorat qanday bo'lish kerakligi haqida. Matonat qanday bo'lish kerakligi haqidagi bir hikoya. Tarixda bo'lib o'tgan bir hikoya. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu rumlar bilan jangga bir lashkar yubordi. Askarlar orasida hammamizga yaxshi tanish bo'lgan yosh sahoba Abdullah ibn Huzafa radhiyallohu anhu ham bordi. Musulmonlar va rumliklar orasidagi jang uzoq davom etdi. O'sha paytda rumlarning shohining ismi Qaysar. Qaysar musulmonlarning matonati va o'limga bir tashna ekanligidan hayratga tushadi, ya'ni janglarda ularni qaytmasligini, ortga chekinmasligini ko'rib hayratlanadi. Jangdan so'ng musulmonlardan tushgan asirlardan birini olib kelishlarini Qaysar rumliklarning shohi buyuradi.
Askerler ayak kolları kişenlengen Abdullah ibn Huzafa'nı Kaysar'ın yanına alıp geldi. Şah o bilen biraz sohbetleşip onun zirekliğinden lal kaladı ve onge dedi. Sen Nasrani bosayın dedi. Ben seni dedi azat kılaman dedi. Yani onu İslam'dan vazgeçip Nasraniylikni kabul kılışke çakırattı yani. Abdullah ibn Huzafa rad cevabını verir. Şah aytadı ki Nasrani bol. Nasraniylikni kabul kıl. Agar şunday kılsan mülkümünü yer mi seninki bolat? Rumlikler şahit yaptı bu gapti. Abdullah yani yok deyip cevap verdi. Şah bu sefer onge Nasrani bol. Padişahligim diyar mını beraman. Ve kerek bosa seni özüm bilen padişahlikke nima qilaman dedi. Şerik qilaman dedi. Birge başkaramız bu Rum devletini. Büyük imperiyani, Rim imperiyası. Abdullah unga aytadi ki Allohga qasam ki bir ko'z yumib ochish miqdoricha mana shuni dinimdan qaytishim uchun o'zingning mulking, otalaringning mulki va yana barcha arab va ajamlarning mulkini bersang ham aslo men bunga rozi bo'lmayman. Dinimden, itikadımdan vazgeçmeyemem dedi. Şahın'ın gazabı geledi. Eğer şunday bolsa, ben senin dedi, öldüremem dedi. Abdullah ise öldürür dedi. Kolinden kegenini artın gibi de kaldırma. Ne mi istesen şunlaka dedi. Şah onu alıp barıp haçki asışları, kemançılarga, onun yakın atrafıga yani korkutuş için o haçlarga buyruk verir. Bu asnada Abdullah'a sürünkeli ravişte, sürünkeli, tohtavsız Nasranilikni taklif kılışta devam etişerdi ki, yani korkutsak belki kabul kılar. Baş tartışta devam et uğradı. Ve hatta öldürüşlerini kütadı. Kaysar aytadı onu zindonga olib boring, unga na ovqat bermang, na ichkilik bermang. Xullas azobni ichiga otadi. Zindonga tashlab uni ovqat va suvdan mahrum qilishadi. Ochlikdan tinkasi qurib o'lar holga keladi. Keyin nima qiladi? Keyin ular Abdullohning huzuriga aroq bilan to'ng'iz go'shtini olib kirishadi. Och va chanqagan odamni oldiga. Bularını ko'rgan Abdullah o'ziga o'zi dedi. Allah hakkı, men bunga muhtojman, majburman. Bu menga dinimde halol. Yani o'shanday holatda uni oldiga olib kelib qo'ygan narsalarni u yesa bo'ladi. Dinda majbur qolgani uchun unga u halol. Lekin kofirlar mening ustimdan kulishlariga aslo va aslo yo'l qo'ymayman. Deb avukatga ham aroqqa ham nima qilmaydi, yaqinlashmaydi. Keyin shoh aytadi, endi unday bo'lsa unga yaxshi ovqat beringlar dedi. Nima eng yaxshi taomlarimiz bo'lsa hammasini beringlar. Ana undan keyin bir xurliqo chiroyli ayolni zindonga o'sha Abdullohning oldiga kiritib yuboringlar. Unga o'sha ovqatni berishadi, boshqa qilishadi. Keyin Abdullohning yoniga bir xurliqonni kirgizib yuborishadi. Abdullah ibn Huzafa qayrilib ham qaramaydilar. Keyin ayol chiqib meni qanaqa bir odamni oldiga olib kirdilaring? Bu insonmi, toshmi bilib bo'lmay qoldi dedi. Hatto va hatto u meni erkakmi yoki ayolligimni ham bilmadi shekilli dedi. Keyin Rumliklar shohi undan
Yani umidi uzilgandan keyin mis qozonga yog' to'ldirib uni qaynatishlarini amr etadi. Qozon boshiga Abdullohni olib borib, uning ko'z o'ngida kishallangan boshqa bir musulmonni olib kelib, qiynab o'sha qaynab turgan yoqqa tashashadi. U bir baqiradi-yu, shu yerda jon taslim qiladi. Endi yoq shunaqa qaynagan, agar qaynab tursa yoq, tushi bilan suyakni etdan ajratib tashlaydi. U ham shunday bo'lib qoladi, tushi bilan darroq. Endi bularni hammasini Abdulloh ko'rib turadi. Shoh unga qarab aytadi, yana bir bor taklif qilyapman, nasroniylikni qabul qil. U yana ko'nmaydi. Shoh qattiq g'azablanib, uni olovga tashlang deydi. Abdullohni olovga sudurar ekan onlar. Abdulloh olovni haroratini sezganda yig'lab yuboradi-da, ko'zidan yosh chiqib ketadi. Buni ko'rgan shoh xursand bo'lib ichida yana umidlanadi. Va agar nasroniy bo'lsang deydi, senga uni beraman, buni beraman, unday qilasan, bunday qilasan. Xullas ko'p va'dalar beradi. Abdulloh yana rad etadi. Shoh ajablanadi. Nega rad etyapsan? Agar rad etsang, nega yig'layapsan? Aytadilarki, meni bittigina jonim bor va meni shu birgina jonimni hozir qozonga tashlaysizlar. Men shu bilan vafot etaman. Xohlardimki, boshimdagi sochim qadar jonlarim bo'lsa-yu, barchasi Alloh yo'lida bitta fido etsam. Shoh undan umidini butkul uzdi endi bundan keyin. Agar meni peshonamdan o'psang dedi, sen dedi ozod qilaman dedi. Abdulloh ibn Huzofa, menga qo'shib hamma musulmon asirlarni ham qo'yib yuborasanmi deb so'radi. Shoh bunga rozi bo'ldi. Abdulloh turib uning peshonasidan o'pdi. Keyin asirlar bilan birga Sayyidimiz Umar ibn Xattobning oldilariga qaytdi. Umar ibn Xattobga bu voqeani aytib berishganida har bir musulmon Abdulloh ibn Huzofaning peshonasidan o'pishi kerak. O'pishi lozim, shart. Buni men boshlab beraman deb o'rnlardan turib Abdullohning peshonasidan o'pdi. Bu ish, bunday ishni kim qila oladi? Bunday kuchga kim ega bo'la oladi? O'zini tanigan odam ega bo'la oladi. O'zini inson qachon taniydi? Xatolarini tanisa taniydi. Kamchiliklarini tanisa taniydi. Nega? Chunki u ularni tanisagina tuzatadi. Tanimasa qayerdan tuzatadi? To'g'rimi? Ey, birovni haqiga xiyonat qilma desa, bir bahonamiz bor. Ey, ichkilik ichma desa, yana 10 ta bahonamiz bor. Ey, to'g'ri yur desa, ibodatda qoyim bo'lgin desa, yana 1000 ta bahonamiz bor. Ishim, vaqtim, unum, bunum har doim hayotdan bir zarbani yeb, peshona g'orra bo'lib, burun qonab qolganda o'zimizga so'zlar beramizki,
bo'ldi, men bundan keyin bunday bo'laman, bunday bo'laman, bunday bo'laman. Go'ram bo'lmaymiz. To'g'risida endi. O'zini aldayotgan odam go'ram bo'lmaydi. O'ziga ko'p rahim qilayotgan, shafqat qilayotgan odam hech narsa bo'lmaydi. Nega? Chunki o'zini o'zi tuzata olmaydi, qanday tuzatsin? Biroq kamchiligini aytib to'g'ri yo'lga boshlasa, u odamni o'ziga dushman qo'yayotgan odam kim bo'ladi? Kim shunday qiladi? O'ziga hech qachon do'st bo'lmagan odam bunday qiladi. Hatto biz otalarimizga ham do'st emasmiz. Otalarimiz kamchiligimiz aytsa, unday qilma, bunday qil, bunday qilma, bunday qil, u to'g'ri yo'l emas, bu to'g'ri yo'l, uni yoqib yurma, svetni o'chirib yur, suvni ochib qo'yma, yo unday kiyinma, bunday kiyin, u bilan do'stmi, bu bilan do'st bu desa biz yomon ko'ramiz ularni. Atrofimizga qaraylik, yoshlarimizni ichida. Mana sizlar siz hozir bilmayman necha yoshdasiz. Bir o'ylab ko'ring-chi. Sizda unaqa emasmi? Yomon ko'rib qolasiz. Ey falonchi qiz senga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi qiz senga, bizning oilamizga to'g'ri kelmaydi. Bolam ko'rpanga qarab oyoq uzat desa, dunyodagi eng yomon odam otamiz bo'lib ko'rinmaganmi? Ko'zimizga. Sizni ko'zingizga ko'rinmaydimi? Hoy, u bilan do'st bo'lmagin. Oyog'i egriroq uni. Boshqa tomonga boshlab qo'yadi bolam, sal o'zingni tortgin. U noto'g'ri ish desa, men o'zim bilaman. Yosh bola emasman. Eski bir kalla bilan yangi zamonni muammolarini, ishlarini bu odam uchun tushunmaydi. Aytaveradi. Onalar bolasi otasidan norsa, "Ha, endi otang tushun, xafa bo'l, o'tirasan endi, shu otang, shu otang." Ey, shu ota shuni katta qildi, shuni boqdi, shuni yedirdi. Tamoman aksi. Onasi tanqid qilsa, otasi tarafini oladi. Otasi tanqid qilsa, onasi. Bizda o'zbek oilalarida ko'p kuzatiladi bu. Bolani nazdida ota-ona bir-biriga dushman. Kulgili bu. Ikkita dushmanning o'rtasida tarbiya topadi. Kim bo'ladi keyin? Afsuski. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz ham ozgina bo'lsa ham bir foydali bo'ldi. Bir samimiy qabul qilasiz endi. Va diqqatli bo'lasiz. Bildingizmi?